Azizlar, bugungi kunda biologik faol qo'shimchalar hamma insonlarga, shu qatori aynan homiladorlarga juda ham zarurligini sababi bugun iste'mol qiladigan oziq-ovqatlarimiz tarkibida qaysidir ma'noda kanserogen ximikatlar aralashganligi uchun ham bugun biologik faol qo'shimcha kerak bo'ldi. Aynan homiladorlarga. Nima uchun homiladorlarga? Sababi sog'lom onadan sog'lom bola dunyoga kelishi uchun. Bolalar bizning kelajagimiz bo'lganligi uchun ham men vrach sifatida tavsiya qilaman. Sababi oldin tabobat tashkil bo'lgan Ibn Sino davrida. Keyin meditsina ro'yobga keldi, dori-darmonlar bilan. Aynan bu biologik faol qo'shimchalar inson tanasiga kerakli bo'lgan barcha ozuqalarni yetkazib beradi. Aslida bu ozuqalarni biz oziq-ovqatlar orqali yetkazib berishimiz kerak edi. Ming afsuslar bo'lsinki, hozir oziq-ovqatlarimiz tarkibi ximikatga aylanganligi uchun qaysidir ma'noda kanserogenlar o'rnini qoplaganligi uchun ham homiladorlarda bugun aynan homilasiga kerakli bo'lgan minerallar yetkazib bera olmayotganligi uchun bolalar orasida kasalliklar, ya'ni tug'ma kasalliklar, tug'ilgandan keyingi bo'lgan kasalliklar ko'payganligi uchun ham men vrach sifatida barcha homiladorlarga biologik faol qo'shimchalar kerak va zarur deb o'ylayman. Va o'zimni tajribamdan kelib chiqqanda aynan buni o'zimni birinchi nafar o'zimni qizimda, o'zimni kelinimda sinadim va nevaralarim sog'lom tug'ilganligi uchun buni juda ko'plab homiladorlarga tavsiya qildim va ijobiy natijalar oldim. Bugun aynan shu farzandlar, o'sha tug'ilgan bolalarning barchasi sog'lom katta bo'lishmoqda. Aynan yurtboshimiz aytgandek, bugun biz dunyo qarashimizni o'zgartirsak, dori-darmonga emas, Ibn Sino davridagidek ana shu biologik faol qo'shimchalar, ya'ni tabiiy vositalarga murojaat qilsak, biz bugun kasallanish sonini kamaytirib, o'limlarni kamayishiga sababchi bo'lamiz. Aynan bugungi kunda homiladorlarimga Magicbag mahsulotlarimizdan faol marjon, kalsiy mahsuloti ko'p kerak bo'ldi. Sababi tarkibida 60 xil dengiz minerali borligi va 97% so'rilganligi uchun, til ostidan so'rilganligi uchun ham menga shu tarafi yoqdi va bundan foydalanib ijobiy natija oldim. Bundan tashqari, homiladorlarning katta srok bo'lganda qonlarda quyilib qolish, ya'ni tarkibida koagulogramma tekshiruvlarni o'tkazilganda qonning tarkibi quyuqlashgan vaqtda super omega mahsulotidan foydalandim va undan ham ijobiy natija oldik. Bundan tashqari bizda ginekologlarga murojaat qilinadi. Aynan jenskiy kasalliklar bo'yicha, kista miomalar bo'yicha o'sha kasalliklarda, surunkali shamollashlarda, endometrioz kasalliklarda, adenomioz kasalliklarda aynan faol marjon, kalsiy, koenzim va rutlayev mahsulotini birgalikda tavsiya qilgan edim. Undan ham ijobiy natijalar oldim. Xalq xursand va ularning oldida o'zim ham yuzim yorug' bo'lganidan o'zim ham xursand bo'ldim.